mumbo bo'lgani uchun Aliboyev. To'p uchun kurash Alijonov, to'pni olib qo'ydik. Aliboyev oldirib qo'ygan edi. Hamdamov. Shomurodov o'ng qanotga. Qodirqulov. Ahmedov. Sanjar yana to'p bilan. Ko'proq o'yinni o'z yarim maydonda o'tkazadi jamoa menimcha. Himoyada harakat qiladi. Ishyorlik maksimal darajada. Himoyaga e'tibor qaratish va kezi kelganda imkoni topildi deguncha hujumlarga o'tish, qarshi hujumlarni tashkil etish, tezkorlik bilan bizning futbolchilarni ortda qoldirish. Buni ular o'z maydonda o'tgan o'yinda isbotlagandilar. Bosimni yurtdik va to'pni olib qo'ydik. Ahmedov. Odil markaz tomon harakat qilyapti. Sanjar Qodirqulovga to'p yetkazib berildi. Ahmedovga qaytarildi. Zarba beradigani bormi? Deb yo'qsa zarba kerak emas. Falastin bir futbolchi maydonda yotibdi. Unga yordam ko'rsatish kerak. Ochib oldik qadrli do'stlar. Alijonov bir oshirdi, Alijonov ikki oshirdi, maqsadiga yetdi. Shomurodov bir harakat qildi, Shomurodov ikki harakat qildi, maqsadiga yetdi. 1-0. Takroran tomosha qilamiz. Oh, ideal uzatma va ideal zarba. Shomurodov yarim million, bir million qo'shildi unga. Xo'p, maydonning bu tomonida nima sodir bo'lyapti? Falastin foydasiga jarima zarbasi belgilanyapti. Biz takroriy lavhalarni ko'rayotganimizda. O'yin qoidasi buzildi Hojiakbarga. U esa oldinda harakat qildi. Doston Hamdamovga nisbatan o'yin qoidasi buzilmadi. Javob shukrlarning ustiga chalinmaganidan bilsak bo'ladiki, hammasi qoida doirasida. Birinchi bo'ldi. Hamdamov, Shomurodov o'z tezligini nishon to'pni oldinga tashladi, lekin himoyachi biri uning o'ziga, ikkinchisi to'pga bordi. Maydon tashqarisiga chiqarib yuborishdi Aliboyev shoshmadi va menimcha to'g'ri ham qildi.
to'pni Hojiakbar Alijonovga tashlab ketdi. Autni amalga oshiradi Alijonov. Shomurodov. Yaxshi hujum va yaxshi zarba. Ikrom Aliboyev Shomurodovga qaytib bergan edi. Davom etamiz. Yana bir uzatma jarima maydonchasiga. Xavfli vaziyat. Ehtiyot bo'lish kerak, bermaslik kerak. Sog'liq Chixade holdinga o'tishga harakat qilgan edi. To'pni olib qo'ydik. Ahmedov to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Mana bu uzatma biroz. Mana avvalgi hujum. Aliboyevning uzatmasi va darvozabon yana o'z joyida ekan. To'g'ri joy egallagani hisobiga to'pni qaytarishda qiyinchilikka duch kelmadi. Ishlab beradi sheriklariga, o'zining yo'liga tashlaydi. Aliboyev o'yin qanotdan oldinga intilyapti. Mana bu uzatmani aqlli uzatmaga qarang. Basharipovgacha yetib bormadi afsuski. Aliboyev butun bir himoyani kesib o'tadigan yoysimon trayektoriya bilan bir to'pni o'sha tomonga yo'lladi. Ko'ryapsizmi? Basharipovning kirib borishiga. Alek uzatmani amalga oshiryapti, yana bir zarba. Balli yigitlar. Mana shunday ruhda davom etamiz. Hujumlar bor, zarbalar bor, gol bor. Nasib bo'lsa gollar yana bo'ladi. Tezroq Doston. Basharipov. Shomurodov. Oldinga ochilish kerak. Yana bir zarba. Yaxshi hujum uyushtirdi. Yomon emas. Shomurodovning yana bir imkoniyati. O'tib ketishimiz yoqyapti menga. Zatiyevdan uzatma. Shu zarbaga kelganda biroz qovushmadi zarbasi. Doston Hamdamov. Gulzor Shomurodov Dostonning o'ziga qaytarmoqchi edi to'pni. Ahmedovning zarbasi chap oyoqqa berilgan zarba. Kuchsiz chiqdi. Turib bergan zarbasini ehtiyot bo'lish kerak. Islomiy to'p bilan. Masharipov yordamga yetib keldi Zatiyevga. Zatiyev. Out bizning foydamizga. Gol muallifi Hamdamovning zarbasi. Doston o'zi o'q atrofida bir aylanib oldi, darhol zarba berdi. Biroz noaniq. Mana. Darvoza ustun yonginasidan o'tib ketyapti zarba. Chiroyli qabul qilib oldi. O'nglab oldi zarbaga. Bir martagini qoida buzishgan, ishonasizmi? Bir martagini. U sariq kartochkalar haqida gap ketmayapti. Qoida buzishlar haqida gap ketyapti. Shuning uchun ham aytib o'tdim, e'tibor berib, shu daqiqalarga qadar 9 ta fol bu yomon ko'rsatkich emas. Navob Shukrulla birinchi taymda mana shu burchakdan Masharipov to'pni o'yinga kiritayotganda qilgan ishini yana takrorladi. To'p yetkazib berildi. To'p bo'lish kerak. Va tezlikda hujumga chiqish kerak. Shomurodov. Biroz avval to'pni qaytargan ham Eldor edi. Hozir ham to'pni qaytardi. Alijonovga nisbatan o'yin. Ahmedov jarima maydonchasiga. Shomurodovning zarbasi 2-1. Gol! Terma jamoa tarkibidagi safidagi 19-chi goli. Noto'g'ri yozyapsiz. Goldor Shomurodov. Gol urganda uning ismi mana shunday o'zgaradi. Pasportiga qaramaymiz. Ahmedovdan yana bir uzatma.
Demak, birinchi gol ham muallifi Alijonov, ikkinchi gol ham muallifi Ahmedov. Mana bu to'pni qabul qilib oldi. Himoyachining xatosi va zarba berishga ulgurdi asosan. Yosir Hamid xatoga yo'l qo'ydi, mana qarang. Hamid to'pga chiqib bordi, ulgurmadi. Va jamoa sardori Abdullatif Albadari u ham Shomurodovga qarshilik ko'rsatishga kech qoldi. Hammasini yaxshi bajardi Eldor. 2-0. Borish kerak, Doston yaqinroq. Va erkin zarba. Doston. Oh, to'pni o'tkaza olmadi Doston. Ahmedov. Amada to'pni uzoqlashtiradi, tabiiy ha. Totib ko'rdik. Shomurodov. To'payib ketdi. Doston ko'rganini qarang, hojak barni. Zo'r hujum uyushtirdik. Davom etamiz, burchak zarbasini avvalga oshirish kerak. Darvoza bor, yaqin burchakni yopgan ekan, ulgurdi. Demak, uzatma, Shomurodov. Hamon bizda to'p, Aliboyev. Masharipov. Yana Aliboyev. Rami Hamada osonlik bilan to'pni egallab oldi. Asabiylashyapti. Diagonal pas Alijonov manzili tomon. Hamdamov yuguryapti to'pga. Ulgurdi. Maydonda qoldi, o'ynash kerak. Alijonov zarba! Gol! Oh! O'zi uchun o'zi vaziyat yaratdi va yana save. Rami Hamada. 3-chi golni o'tkazgisi kelmayapti. Mana kirib bordi. Nima bo'lardi? Yo'q, to'p bilan. Zatev. Endi Iskandarov to'pni yo'qotyapti. Ehtiyot bo'lish kerak. Yo'qotma. Lekin to'pga afsuski Aliboyev yetib bora olmadi. To'pni to'xtatayotgandi. Yapti. Alekna aldab o'tdi. Suyulib chiqish kerak. To'pni egallab olib olishga tavakkal qilmadi, urib yubordi. Tezroq, Odil, tezroq. Afsuski meni eshitmaydi. Mana bunday paslar bilan. Izohsiz. Baqira olmagandan ichimdan paqillab ketay dedim. Ulgurmay ham qoldim. Oh. Ozgina yetmadi. Hammasi chiroyli bajarilgandi. Iskandarov zarba berdi. Suyunov chiqish kerak. Ha. Keladi odatda. Va mana bunday bu birinchisi emas. Mana bunday hujumlarni qabul qilib olayotganimiz nechinchisi uje? Qatorasiga nechinchi hujumni? Ana shu passivlik oqibatida qabul qilib olyapmiz. Ha. To'p qo'lga tegdi deb topildi. Maydalashib ketdik. To'p yana bizda. Sanjar Qodirqulov. Temurxo'ja Abduxoliqov oldinga Ahmedov. Zatif o'zi o'tyapti. Yaxshi, Abduxoliqov bilan o'ynadi. U esa Qodirqulov bilan chiroyli o'ta oladimi raqibdan o'ta olmadi. Mana yomon emas. Mana shunday ishlashni aytayotgan edi. Hujumda to'pni ushlaydi. 2 daqiqami, 3 daqiqami? Asosiy vaqtga hakam tomonidan qo'shib berilgan daqiqalarning oxirgisi o'tib boryapti. O'yin tugadi qadrli do'stlar. O'zbekistonni g'alaba bilan tabriklaymiz.
barcha muxlislarni g'alaba bilan tabriklaymiz. Yigitlarga rahmat. Barchasiga. Butun bir jamoaga. Bizga g'alaba tortib etgan jamoaga. Falastinga ham tashakkur aytamiz. Munosib raqiblik uchun.